2016 yılda ortaça 8 milyon tonna atrofda sement ishlab chiqarilgan respublika bo'yicha. 2019 yıl yakuni bilan ishlab chiqarish quvvatlari 15 milyon tonnaga yetkaziladi. Haqiqatda ishlab chiqarilish esa 11 milyon tonnadan oshadi. 2016 yılda atigi 360 milyon dolar investisiya kiritildi. Joriy yil yakunigacha faqatgina bir yilning o'zida bizga 1,5 milliard hozir investisiyalar kiritilishi kutilyapti. Atrofimizda juda katta bozor bor. Bu 100 milliondan ortiq xalq yashaydi. Gipsa karton mahsulotlari, pardozob toshlar, keramika mahsulotlari, sanfayans, linolom mahsulotlari, tomyopqich materiallar. Juda ham to'g'ri savol berdingiz, ham og'riqli savolni berdingiz. Alloh taolo bergan tabiiy boyliklarimizdan yetarli darajada foydalanmayapmiz. G'azvonda shunaqa toshlarimiz borki, u Italiyada ham yo'q, Ispaniyada ham yo'q. Raqobat kun sayin oshayapti. Ayniqsa yirik zavodlarimiz o'rtasida ham raqobat oshayapti. Klaster shakllanyapti. Hududlarimizda barcha korxonalar ham to'liq quvvatda ishlamayapti. Uskuna bor, zavod bor. 30% quvvatda ishlayapti. Vaholanki u kamida 80-90% quvvatda mahsulot berishi kerak. Ayrim tadbirkorlarimiz karyerni olib qo'ygan, foydalanmayapti. Hali bizda mukammal bugungi zamon talablariga javob beradigan kadrlar to'liq shakllangan deb ayta olmaymiz. Korrupsiya nimadan kelib chiqadi? Qancha ko'p to'siqlar bo'lsa, qancha ko'p qiyinchiliklar suni yaratilgan bo'lsa, bu yerda mani fikrimcha albatta korrupsiya bo'ladi. Litsenziya olish masalasi. Tadbirkor ololmagandan keyin u harakat qiladi boshqa litsenziya yo'llar bilan borishga.